Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Atletico Firmino'ni jamoaga olib kelishi mumkin. Liverpool hujumchisi Roberto Firmino faoliyatini Ispaniyada davom ettirishi mumkin deb xabar beradi FiChages nashri. Manba xabarga ko'ra 30 yoshli braziliyalik futbolchiga Atletico da'vogarlik qilmoqda va ular futbolchini tekinga o'safga qo'shib olmoqchi. Firmino joriy mavsumda APLda 5ta o'yinda maydonga tushib 3ta gol urdi va 3ta gol uzatmani amalga oshirdi. Uning klub bilan amaldagi shartnomasi 2023-yilning yozga qadar mo'ljallangan. Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul xalos qiladi. Mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1.5 ming rubldan gainerlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman degan akalarimizga samimona 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lumot qarorlari bilan olinglar, aksiyani bombasini qilamiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Valsherbi baba paterini 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Videoni past nomer bo'ladi. Inter Lukakoni olib qolmoqchi emas. Italiya klubi hujumchi Lukakoni yozdi. Butunlay sotib olmaydi. 28 yoshli futbolchi o'tgan oyda Chelsea'ga 115 million euroga pullab yuborilgandan bir yil o'tib sobiq jamoasiga ijaraga berildi. Ushbu mavsumda jarohati bilan kurashib kelgan belgiyalik hisobida 3ta o'yinda kiritilgan yagona to'p mavjud. Inter allaqachon futbolchini ijaraga olgan uchun 8 million euro to'ladi. Agar bu shartnoma yana bir yilga cho'ziladigan bo'lsa, to'lov 2 millionga ortib 10 million bo'ladi. Unda doimo olib qolishning ehtimoli past deya baholanmoqda. Lukakoning Stamford Bridge egalari bilan tuzgan bitimi 2026-yilga qadar kuchga ega bo'ladi. Irqchi raqsga tushni to'xtatmayman. Vinicius uni maymunga qiyoslaganlarga javob berdi. Real Winger Vinicius Junior Ispaniya telekanallaridan birida maymunga qiyoslangandan so'ng bayonot berdi. Toki terining rangi ko'zlardagi quvonchdan muhimroq ekan, kurash to'xtamaydi. Men bu iborani tanamga tatuirovka qilib yozdirdim va shunga mos ravishda hayot bilan bog'lanishga harakat qildim. Birovning baxti kimnidir tashvishlantirishi mumkin deyishadi. Menimcha Yevropada g'alaba qozonayotgan braziliyalik qora tanli yigitning quvonchi ko'proq xavotirga solsa kerak. Ksenofobiya va irqchilik qurboni bo'ldim, lekin u bir kun oldin boshlanmadi. Bir necha hafta davomida odamlar menga raqs orqali tuhmat qilishga urinishadi. Bunday raqslar Ronaldinho, Neymar, Paketa, Kunya, Griezmann, Felixda ham bor. Bu raqs Lotin Amerikasidagi funk va samba ijrochilaridan u dunyoning madaniy jihatdan xilma-xilligini ko'rsatadi. Uni qabul qiling, hurmat qiling yoki vahima ko'taravermang. Men to'xtamayman. Odatda tanqidga javob bermayman. Maqtasa ham jim turaman. Juda ko'p ishlayman. Kelajak avlodlar ham xuddi men kabi ksenofoblar va irqchiliklarga qarshi kurashishga tayyor bo'lishlarini istayman. Takror aytaman, ey irqchi, men raqsga tushni to'xtatmayman, deydi Vinicius ijtimoiy tarmoqdagi sahifasidagi video murojaatida. Eslatib o'tamiz, avvalroq Ispaniya sport agentlari assotsiatsiyasi prezidenti Pedro Bravo El Chiringuito telekanalida Viniciusni haqorat qilgan. U braziliyalikning gol nishonlashini yoqtirmasligini aytib o'tgan. 100 million yevrolik futbolchi qaysi jamoada o'ynashini aytdi. Real sharafini himoya qilayotgan mohir yarim himoyachi Federico Valverde bir necha grand klublar nishonida turibdi. Yaqinda Liverpool jamoasi yozgi transferlar vaqtida 24 yoshli urugvaylik futbolchi uchun 100 million yevro taklif qilib, madridliklardan rad javobini olgani haqida ma'lumotlar tarqatilgan edi. Maydon markazi va o'ng qanotda o'ynay oladigan bu ijrochi o'ziga bo'layotgan qiziqishlarga javob qaytardi. Federico kelajagini qirollik klubi bilan bog'lagani va yaqin o'rtada jamoasini almashtirish rejasi yo'qligini bildirdi. Madridliklar bilan amaldagi shartnomasi 2027-yilning yarmigacha davom etadigan Valverde joriy mavsum barcha turnirlarda 8 marotaba maydonga tushib, 3ta gol va 2ta assist muallifi bo'ldi.
Conte Sonning hozirgi vaziyatga befarq emasligi yoqadi. Londonning Tottenham klubi bosh murabbiyi hujumchi Son Heung-minning o'yini haqida gapirdi. Uning ta'kidlashicha, Kareys gol urmaganda jahli chiqadi. Menimcha Son gol urmagandan norozi, bu normal holat va menga uning hozirgi vaziyatga befarq emasligi yoqadi. Son biz uchun juda muhim futbolchi. Gol ura olmaslik hammada kuzatiladi. Buning sabablari ko'p, jumladan ma'naviy va jismoniy charchoq. Uning gollari yo'qligi men uchun muammo emas. Son jamoaning muhim o'yinchisi bo'lib qolmoqda. Albatta u har doim ham birinchi o'ringa chiqavermaydi, ammo bu unga dam olish va tiklanish imkoniyatini berish uchun zarur, dedi Conte. Men zo'rman, lekin Mourinho meni maqtamaydi. Roma hujumchisi Temi Abraham jamoa bosh murabbiyi Jose Mourinho'ning o'ziga bo'lgan munosabati haqida fikr bildirdi. Mourinho dunyodagi eng zo'r murabbiylardan biri. U futbolchilarga qanday munosabat qilishni, har bir o'yinchiga qanday yondash kerakligini yaxshi biladi. Mening holatimda u hech qachon meni maqtamaydi. Uchrashuvdagi tanaffus vaqtida undan hech qachon meni ruhlantiradigan yaxshi gap eshitmaganman. Shunday bo'lsa-da, qalbimning to'rida o'zimga o'zim, bilasanmi, sen maydonda haqiqatdan zo'rsan deb o'ylayman. Mourinho har doim meni yanada yaxshiroq o'ynashimni xohlasa kerak, dedi Temi Abraham. Angliyalik futbolchi Chelsea tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Aristokratlar o'tgan yili yozda Interdan Romelu Lukakuni sotib olgandan keyin Abraham jamoani tark etishga majbur bo'ldi. Rimliklar iste'dodli hujumchi uchun 40 million yevro to'lagan. Tomonlar kelishuviga ko'ra, Chelsea 2023-yilning yozida o'z tarbiyalanuvchisini 80 million yevroga qaytib sotib olish huquqiga ega. Temi Abrahamga aristokratlardan tashqari Manchester United va Tottenham, shu bilan birga Arsenal jamoalar ham ko'z tikmoqda. Eldor Shomurodov haqida Jose Mourinho o'z intervyusida juda jiddiy so'zlarni aytib o'tdi. Mourinho: Eldor ajoyib futbolchi, bizda hozirda hujumchilar ko'p. Eldor buni to'g'ri qabul qilish kerak. U Romada qolgandan xursandman. Unga ham maydonda yetarlicha vaqt ajratamiz, degan Jose Mourinho o'zining intervyusida. Bundan oldin esa Eldor Shomurodov Roma talablariga javob bermasligi haqida Mourinho qisirib o'tgandi. Ko'ramiz, hammasini vaqt ko'rsatadi. Biz faqat Eldorga omad tilab qolamiz.